Kelinposhsha, Akajon. Man telefonda nima deb сохранить qilgansiz? Mehribonim deb, Maynojon. Xonishkanmi, kelinposhsha? Boshqa kelinlarga o'xshab anakonda, kobra deb сохранить qilmaysizmi? Yo'q, unaqa deyishga tilim bormaydi, oyijon. So'ramoqchi edim sizdan. Mayli, tez Solihabutikka borib kelmoqchi edim. Nima qilasiz Solihabutikda? Dam olish kuni o'g'lingiz hammamiz oilaviy Amirsoyga chiqamiz zotan. O'shanga zo'r тройка lar kelibdi-da. Olaman, sizga ham olaman, oyijon. Mana nima qilasiz, kelinposhsha? Qari odamni третий лишний qilib mani olib ketib nima qildingiz? Borib maza qilib Amirsoyda xorla o'ynab kelasizlar o'zinglar. Rostdan aytyapsizmi, oyijon? Deyishimni kutuvmidingiz? Tushingizni suvga yeting. Do'mboqini, ko'hlikini onajon, opa singillarimizga mos shunaqa большемерка тройка larimiz kelgan. Razmerlarimiz turk razmerlarda 44, 46, 48, 50, 52, narxlari 1 260 000 so'm. Ham ichidagi bazasini yenguzi, ham ustida курточка li тройка miz. Razmerlar turk razmerda 44, 46, 48, 50 razmerigacha, narxi 1 380 000 so'm. Sanatoriylarga dam olishlarga kiyishinglar uchun shunaqa qulay trikotaj matosidan тройка larimiz, ichida маечка va кюлота shimlari bor, tunikalari uzungina, orqa oldinglarni yopadi. Razmerlarimiz turk razmerlarda 44, 46, 48, 50, narxlari 1 130 000 so'm. Спортивный bo'lsin, lekin kiyganimda hamma hayratlanib qarasin degan opajonlarimizga shunaqa тройка miz. Razmerlar turk razmerda 44, 46, 48, 50 gacha, narxi 1 620 000 so'm. Uzungina bo'lsin, orqa oldilarimni yopsin degan onajon, buvijonlarimizga тройка lar bo'lib, ichi маечка, кюлота shimlari. Razmerlarimiz turk razmerlarda 44, 46, 48, 50, plyus 6 qo'shamiz, o'zbek razmeri kelib chiqadi. Narxlarimiz 1 130 000 so'm. Dam olish maskanlari uchun judayam qulay bo'lgan тройка miz Dalida brendidan, бордовый rangda, kapyushonlarni yechib qo'ysanglar ham bo'ladi. Razmerlar turk razmerda 44, 46, 48, 50 gacha, narxi 1 705 000 so'm. Velur matosidan ham тройка laringlar bormi degan onajon, opa singillarimizga Dalida brendidan shunaqa тройка larimiz, ichida кофточка lari, кюлота shimlari. Razmerlari turk razmerlarda 44, 46, 48, 50, plyus 6 qo'shamiz, o'zbek razmeri kelib chiqadi. Narxlarimiz 1 610 000 so'm. Ranglarni xush ko'radigan opa singillarimizga ham тройка larimizdan bor, ko'rishinglar mumkin. Egnimda kiyib olganim, ichida baza kofta hamda кюлота shimlari. Razmerlar turk razmerida 44, 46, 48, 50 razmerigacha, narxi 1 500 000 so'm. Bo'ylarim uzungina, manga ham тройка laringlar bormi degan kelishgan opa singilarimiz uchun shunaqa тройка larimiz. Razmerlarimiz turk razmerlarda 44, 46, 48, 50, narxlari 1 740 000 so'm. Двойка miz keladiyu sotiladi tugaydigan, ikki xil расцветка da. Razmerlar turk razmerda 40, 42, 44 qoldi, narxi 1 320 000 so'm. Тройка laringlar yoqdi ja, manga mos ekan degan onajon, opa singilarimizni kelolmayapsizmi? Aniq o'lchamlaringizni bilsangiz, доставка xizmatlarimiz ham mavjud. Yetkazib berish xizmatlarimiz butun dunyo bo'ylab.